Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel mursalin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Teala'ya hamdü sanalar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salatu salamlar bulsun. Sizler bilen ötken seferde tefsirden İbrahim suresini tefsirini başlagan edik. Hem de bu sureni asosan ne'matlarga shukrona qilishlik haqida Alloh taolo bu surani nozil qilgan deb aytib o'tgan edik. Haqiqatan bu o'rinda Alloh taolo ko'p ne'matlarini zikr qiladi, shu bilan birgalikda insonlarni shukr qilishlikka bunda chaqiradi. O'tgan safargi suhbatimizda Alloh taolo Qur'oni Karimni bir ummat uchun juda ham buyuk ne'mat o'laroq nozil qilganligini hamda bu Qur'onni yuborishlikdagi bo'lgan maqsad insonlarni zulmatlardan nurga chiqarishlik uchun ekanligini bayon qilib o'tgan deb aytib o'tgandik. Hamda undan keyin payg'ambarlarni Alloh taolo o'zlarini qavmini tili bilan yuboradi, ya'ni qavmdagi kimsalar payg'ambarning risolatini yaxshi to'liq tushunib olishlari uchun ularni tillarida yuboradi deb aytib o'tdik. Keyin Musa alayhissalomni Alloh taolo Banu Isroilga payg'ambar qilib yuborganligini misol tariqasida keyin bayon qilib o'tgandik. Hamda payg'ambarlar o'zlarini qavmlariga Alloh taoloning diniga da'vat qilishlik uchun kelgan paytda ular bilan qavmi o'rtasida kurash yuzaga chiqadi. Hamda bu qavmidagi bo'lgan kimsalar payg'ambarlarning risolatini inkor etishadi. Hamda payg'ambarlar shunchalik ularni uzoq muddat yillar davomida da'vat qilishlariga qaramasdan baribir ular biz sizlarni chaqirayotgan narsalaringizga kofir bo'ldik deb ular javob qilishadi. Hamda Alloh taolo bu Makka mushriklariga ko'plab misollarni keltirib o'tdi. Bu yerda Nuh alayhissalomni, Ad, Samud qavmini ular bilan nima bo'lganligini biroz qisqa bo'lgan suratda aytib o'tdiki, mana shuningdek payg'ambarlar kelib qavmlarini da'vat qilganida ular esa payg'ambarlarni qabul etishmadi, iymon keltirishmadi. Shu bilan birgalikda payg'ambarlarini qattiq qarshilik bilan turishganda, payg'ambarlariga qattiq qarshilik bilan turishganda shuni oqibatda Alloh taolo ularni halok qilganligi to'g'risida bayon qilib o'tdi. Ana undan keyin yana Alloh taolo 10-chi oyatda İbrahim surasining 10-chi oyatida payg'ambarlarni tillaridan ularni o'zlarini qavmlarini da'vat qilganligi to'g'risidagi bo'lgan gaplar bilan boshlaydi. Aytadiki Alloh taolo qolat rusuluhum afillahi shakkun fatiris samawati val ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum ma yu'akhkhirukum ila ajalin musamma قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. يعني رسولار قوملارنا الله تعالى رسالتيجا دعوت قليات كان بيتلاردا اتبوتيك بولارنا قوملارا يحش قبول اتشمدا özlerine باطلارده محكم ترب علشته. Mana shu yerda ham payg'ambarlar aytishdiki, Allohni borasida ham shak shubhaga borasizlarmi? Ya'ni Alloh taologa bular shirk keltirishardi. Qavmlari ota-bobolarining dinini mahkam tutib, Alloh taoloni har narsalardagi qudratlarini e'tirof etsa-da, lekin ibodatlari borasida Alloh taoloni inkor etishardi, ya'ni yolg'izligini inkor etishardi. Shundan payg'ambarlar aytishdiki, Alloh taoloni borligida birligida ham shubha qilishlik mumkinmi dedi. Nahot ekan Alloh taoloning qudratini bilmasanglar, Alloh taolo qay darajada buyuk zot ekanligini bilmasanglar, sizlar Alloh taologa o'zlaring ota-bobolaringiz ushlab kelgan, ibodat qilib kelgan o'sha butlarni shunday bo'lgan Alloh taologa barobar qilasizlarmi degan mazmunda payg'ambarlar o'zlarini qavmlariga aytib o'tadilar. Fatiris samawati val ard Alloh taolo bu yer osmonlarni yaratgan zot-ku. Nega u zotni sizlar o'zlaringiz butlaringiz bilan barobar qilasizlar? Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum. Alloh taolo
shunchalik qudrat egasi bo'lishligiga qaramasdan hamma narsani mulki yaratishligi u zotning qo'lida bo'lishligiga qaramasdan sizlarni Alloh taolo gunohlaringizni kechirishlik uchun gunohlaringizdan kechirishlik uchun sizlarni Alloh taolo chaqiradi dedi. Demak biz sizlarni Alloh taolo tomonidan Alloh taolo yuborgan dinga chaqiramiz. Bunda sizlar o'sha qilayotgan ibodatlaringizdan, shirklaringizdan qaytasizlarda Alloh taoloning chaqirig'iga xo'p deb javob qilasizlar. Mana shunda Alloh taolo sizlarning gunohlaringizni kechiradi. Va yuakhirukum ila ajalin musamma. Hamda sizlarni bir muddatgacha azob uqubat yubormasdan o'sha umringlar tugaydigan paytgacha Alloh taolo sizlarni kechiktiradi deb qavmlarga aytdi. Demak, qavmlar bular Alloh taoloning azobiga giriftor bo'ladigan darajada haqqa qarshilik qilishar edi. Shuning uchun ham mana Nuh alayhissalom qavmi bo'lsin, Ot qavmi, Samud qavmi, Shuayb alayhissalomning qavmi, hattoki mana Fir'aun ham Alloh taoloni yuborgan payg'ambarlarga qattiq qarshilik ko'rsatganliklari, Alloh taolo yuborgan haqni qabul etmasdan payg'ambarlarni masxara qilib ustlaridan kulganligi uchun Alloh taolo tomonidan ular azoblarga giriftor bo'lishdi. Ana o'shandek sizlarni yo payg'ambarlarni chaqiriga xo'p desanglar Alloh taolo sizlarning gunohlaringizni mag'firat qiladi. Hamda sizlarga azob yubormaydi, to Alloh taolo o'zi taqdir qilgan umringlaringni oxiringlargacha bu dunyoda yashab olasizlar dedi. Aksincha agar ular qabul qilmasdan ayni shu Nuh alayhissalomning qavmi, Ot, Samud qavmlari payg'ambarlarga nisbatan qilgan uslublarni payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nisbatan ham shunday qiladigan bo'lsa yoki boshqa payg'ambarlarga ham shunday qiladigan bo'lsa, ularga azob kelishligi mumkinligidan ogohlantirdi. Demak, payg'ambarlarga qattiq qarshilik ko'rsatishlik, ularni ustidan kulib masxara qilishlik ularga azob uqubatlarini kelishiga sabab bo'lar ekan. Ana o'shanday qilmasalaringiz, Alloh taoloning ijobatiga da'vatiga ijobat qiladigan bo'lsalaringiz, Alloh taolo sizlarga azobni yubormaydi-da, unda sizlar o'sha dunyoda umringlarni oxirlarigacha kechiktirib qo'yadi, ya'ni sizlarga tasodifiy azob uqubatlar kelmaydi. Qalu in antum illa basharun mithluna. Shuningdek, payg'ambarlar ularni har xil uslublar bilan da'vat qilishdi. Maqsad nima edi? Maqsad aytib o'tganimizdek, zulmatlardan nurga chiqarishlik edi. Shirk, kufr, bid'at zulmatlaridan tavhid nuriga odamlarni chorlashlik edi. Payg'ambarlar mana shu yo'lda juda ham katta xizmatlarni amalga oshirdilar. Lekin ularning qavmlari o'zlarini o'rganib qolgan dinlaridan ajralishlari qiyin bo'lganligidan bu payg'ambarlarning chaqiriqlarini labbay deb ijobat qilishmadi. Aksincha aytdiki, qalu in antum illa basharun mithluna. Sizlar ham bizga o'xshagan odamlar sizlarda. Ya'ni payg'ambarlarni yolg'onchiga chiqarishdi. Hamda payg'ambarlarga nisbatan hasad qilganliklaridan. Bular payg'ambarlarni o'zimizga o'xshagan odamsizlarda sizlar ham deb aytib o'tishdi. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu abauna. Sizlar bu qilayotgan xatti-harakatlaring bilan, qilayotgan da'vatlaring bilan bizlarni ota bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan o'sha dinimizdan bizni burib tashlashlik. Mana shu maqsadda sizlar chaqiriqlar qilyapsizlar, da'vatlar qilyapsizlar. Fa'tuna bi sultoni mubin. Sizlar bunaqa gaplarni qo'yinglaringda, uning o'rniga ochiq oydin bo'lgan mo'jizalarni olib kelinglar deb bu qavmlari javob qilishardi. Demak, mana bu oyat karimada payg'ambarlar bilan har zamondagi qavmlari o'rtasidagi bo'lgan mujodala, haq bilan nohaq o'rtasidagi bo'lgan kurashning bir surati aks ettirilgandir. Payg'ambarlar har qanday urinmasin qavmlarni da'vat qilishlikka, ularga turli usullarni qo'llab Alloh taolo yuborgan risolatni dinni yetkazishlikka harakat qilmasin, baribir qavmlar tomonidan qattiq qarshiliklarga yo'liqdilar. Qavmlar o'zlari ushlab qolgan, o'zlari o'rganib qolgan o'sha dinlarini bular haq deb bilishar edi. Payg'ambarlar olib kelgan islohotlarni, yangi risolatlarni esa ular qabul etishmasdi. Aksincha, payg'ambarlarni ojiz qoldirishlik uchun, qo'ldan hech narsa kelmasligini odamlarga ko'rsatib qo'yishlik uchun ketma-ket mo'jizalarni talab qilishardi. Mana shu yerda ham ayni ular
Açık aydın bugün mucizeni keltiringler deb talab qilishdi. Qalet lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakinna Allaha yamunnu ala man yasha'u min ibadihi وَمَا كَانَ لَنَا أَنْ نَأْتِيَكُمْ بِسُلْطَانٍ إِلَّا بِيَدْنِ اللّٰهِ وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ Resuller, yani peygamberler, özlerini kavimlerine açtı. Doğru. Biz hem sizlerge okşagen adamlarımız. Lekin Allah Teala bizlerge bu sizlerden artık bu genler sana. Peygamberlikini Allah Teala bizlerge nasip etti. Şu bilen bir gerekte bizni haq bilan sizlarni chaqirishlik uchun yubordi. Ya'ni Alloh taolo xohlagan bandalariga o'zi xohlagandek marhamat qiladi deb aytib o'tishdi. Demak, bu yerda payg'ambarlar o'zlarini qavmlar bilan bo'layotgan mujodala holatida albatta botil bo'lgan kimsalarni hamma so'zlari ham botil bo'lavermaydi. Ularni aytayotgan gaplarining orasida qabul qilishligi mumkin bo'lgan yoki taslim qilinishligi mumkin bo'lgan o'rinlar bo'ladi. Payg'ambarlar aynan mana shu uslubni ular bilan qo'llashdi. Ya'ni aytishdiki, sizlar bizlarga o'xshagan odam sizlarda deb aytishgan edi qavmlari. Payg'ambarlar aytdilar, "Ha, to'g'ri" dedi. Biz ham sizlarga o'xshagan odamlarmiz. Bu narsani e'tirof etamiz. Lekin Alloh taolo xohlagan bandalariga xohlagan narsasini, ya'ni vahiy bilan marhamat qilar ekan. Alloh taolo bizni, ya'ni bizlarni sizlarga payg'ambarlik bilan elchi qilib yubordi deb aytib o'tadilar. Wa ma kana lana an atiyakum bi sultanin illa bi idnillah. Albatta payg'ambarlik bo'lgandan keyin uni mo'jizasi bo'ladi. Har bir payg'ambar borki, uni payg'ambarligini, risolatini haq ekanligiga, to'g'ri ekanligiga dalolat qiladigan bir mo'jizalari bo'lgan. Bulardan mana Musa alayhissalomning asosi mashhur bo'lgan, Iso alayhissalomning davridagi o'sha tabobat, ya'ni kasalliklarga shifo berishlik yoki o'likni tiriltirishlik Iso alayhissalomga berilgan, yoki boshqa payg'ambarlarda ham o'ziga yarasha mo'jizalar berilgan. Solih alayhissalomga ularga tuyani Alloh taolo toshni orasidan chiqarib berdi. Mana shunday ochiq-oydin bo'lgan mo'jizalar bor edi payg'ambarlarda. Qavmlari qayta-qayta o'sha mo'jizalarni talab qilishaverardi. Bular ham o'tgan oyatda, mana yuqoridagi oyatda aytib o'tganimizdek, bizlarga ochiq-oydin mo'jiza bo'lgan hujjatlarni keltiringlar dedi. Payg'ambarlarni o'zi kelganligini o'zi, ularni hayoti, xulq-atvori, ularni ko'p tomondan bo'lgan holatlari haqiqatdan tafakkur qilib ko'rgan inson uchun o'zi mo'jizalikda kifoya qiladi o'zi. Ular ham shuningdek javob aytishdi. Biz olib kelgan shuncha hujjatlar, dalillarda sizlarga mo'jiza sifatida yetadigan narsalar bor. Undan keyin sizlar talab qilayotgan ochiq-oydin mo'jizalarni biz o'zimiz tomonimizdan olib kela bilmaymiz. Faqatgina Alloh taolo izn bersagina biz uni olib kela olamiz. Chunki bu narsalarda hammasi bizning qo'limizda emas, balki Alloh taoloning qo'lida deb payg'ambarlar qavmlariga aytardi. Shunday bo'lsa-da qavmlari qayta-qayta payg'ambarlardan mo'jizalarni talab qilishaverardi. Ana aytishlarki, payg'ambarlar keyin va alallohi falyatawakkalil mu'minun, ana shunday bo'lgan qudrat egasi bo'lgan zotga, yer osmonlarni yaratgan bo'lsa, mo'jizalar ham u zotning qo'lida bo'lsa, u zotning izni bilan bo'ladigan bo'lsa, sizlaru bizlarni ham payg'ambar qilma, sizlaru bizlarni ham yaratgan bo'lsa, bizlarni alohida payg'ambarlik bilan siylagan bo'lsa, nega endi biz u zotdan ayrilamiz? Balki u zotni o'ziga biz tavakkul qilamiz. Chunki u zot ana o'shunday qilishligimizga loyiq bo'lgan zot degan mazmunda bu payg'ambarlar aytib o'tadilar. Va alallohi falyatawakkalil mu'minun. Alloh taoloning bunday qudratli zot ekanligini anglab yetgan, tushungan, bilgan mu'minlar albatta u zotga tavakkul qiladilar. Sizlar ham Alloh taologa iymon keltirib, Alloh taoloning diniga ergashinglar degan mazmunda aytib o'tishadi. Wa ma lana alla natawakkala ala Alloh wa qad hadana subulana. Nega endi biz Alloh taologa suyanmas ekanmiz? Nega endi biz Alloh taolo bilan ishimizni bitirmas ekanmiz? Alloh taologa to'liq suratda bog'lanmas ekanmiz? Dar haqiqat u zot bizni
haq yo'lga, to'g'ri yo'lga o'zi yo'llab qo'ydi. Haqni ko'rsatib qo'ydi, haqqa yo'llab qo'ydi. Shuning uchun Alloh taoloni biz Alloh taoloni o'zgagina tavakkal qilamiz, Alloh taoloni o'zgagina suyanamiz hamishlarimizda. Sizlarga mo'jizani olib kelishlikda ham ayni Alloh taoloni o'ziga suyanamiz dedi. Va yasbiranna ala ma adaytumuna va ala Allohi falyatawakkalul mu'minun va la nasbiranna ala ma adaytumuna. Endi payg'ambarlar bilan bu qavmlarning o'rtasidagi bo'lgan mujodala shunchaki orada gap so'z bilan bo'lmagan. Balki avvalida gap so'z bilan boshlashgan. Keyin payg'ambarlarni qavmlari targ'ib qilishgan, ayrim narsalar bilan ularni sotib olmoqchi bo'lishgan. Lekin bu ham foyda bermagandan keyin qattiq tahdid qilishlikka o'tishgan. Ochiq oydin bo'lgan suratda azob uqubatlarga giriftor qilishgan. Demak, turli uslublar bilan payg'ambarlarga qarshilik qilishgan. Ana o'shandan aytayaptiki payg'ambarlar "Vala nasbiranna ala ma adaytumuna." Biz sizlar bizlarga berayotgan ozorlaringizga albatta albatta sabr qilamiz. Chunki haq egasiga albatta tosh otiladi. Bu imkonsiz bo'lgan narsa. Odamlar, xalq haq egasini doim quchoq ochib kutib olishmaydi. Negaki ular o'rganib qolgan narsalarga payg'ambarlar olib kelgan risolat ko'pincha u narsalarni o'zgartirishlikni talab etadi. Ular o'rganib qolgan narsalarni tark etib, boshqa yaxshi bo'lgan narsani qabul qilishlariga undaydi. Ana o'shandan payg'ambarlarni qavmlari payg'ambarlarning risolatlarini darhol qabul qilmas edi. Ana o'shandan bu xossatan yana payg'ambarlar yuborilgan qavmning kattalari birinchi bulardan bo'lib bu risolatga qarshi turishardi. Ana o'shalar odamlarni gijgijlardi. Ana o'shalar payg'ambarlarni kamsitishga, ularni darajasini pastlatishga harakat qilardi. Qavmlariga esa payg'ambarlar nohaqligi bo'lgan odamlar, atashgan bo'lgan odamlar deb doim uqtirib kelardi. Mana shunday bo'lgan ozorlarga albatta biz sabr qilamiz deb aytib o'tishdi. Va alallohi falyatawakkalul mutawakkilun, albatta Alloh taologa tavakkul qiladigan kimsalar tavakkul qiladilar deb aytib o'tyapti. Demak, Alloh taologa tavakkul qiluvchi bo'lgan kimsalar, suyanadigan kimsalar faqat Allohni o'zigagina suyansin. Nega? Chunki Alloh taoloning qo'lidadir butun yer osmonlarning mulki. Hamma narsani tizgini Alloh taoloning qo'lidadir. Ana shunday bo'lgandan keyin Alloh taoloni o'zigagina suyaninglar deb payg'ambarlar bu bilan birinchidan o'zlarini ergashuvchilarga xitob qilyapti. Ikkinchidan o'zlari uchun ham tasalli bo'lishligi uchun bu gaplarni aytib o'tishyapti. Ana undan keyin payg'ambarlar qavmlarini o'zlarining diniga ergashishlik uchun, dinlarini qabul qilib iymon keltirishlik uchun chaqirgandan keyin qavmlari payg'ambarlarni bu da'vatlarini rad etishdi hamda oxir oqibat aytishdiki وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا يعني zo'ravonlik bilan yo'l tutishdi. Zo'ravonlarcha yo'l tutishdi. Bu har zamonda ya'ni hujjat, dalildan ojiz qolgan paytda zo'ravon bo'lgan kimsalar tutadigan yo'lni bu qavmlari tutishdi. Aytishdiki وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا. Kofir bo'lgan kimsalar payg'ambarlarga dedilar. Qasam ichib aytishdi. Biz sizlarni yerimizdan, yurtimizdan chiqarib tashlaymiz. Chunki sizlar, ya'ni payg'ambarlarning tilida, ularning gumonicha payg'ambarlar odamlarni buzayotgan odamlar bo'ladi. Payg'ambarlar odamlarni adashtirayotgan go'yoki ular yaxshilikda-yu payg'ambarlar yomonlikni olib kelgan. Ular hamma narsasi risoladagidek, payg'ambarlar esa odamlarni buzayotgandek. Ana o'shundek demak, odamlarga tasvirlab berishadi. Hattoki o'zlarini haqqi ekanliklarini isbotlashlik uchun kerak bo'lsa qasam ichib aytishadi. Sizlarni yurtimizdan chiqarib tashlaymiz. Bu zo'ravonlar qo'llaydigan uslublardan birisi xolos.
aks holda turli uslublarni ular qo'llashgan. Aytib o'tdik, mana payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan ham qo'llangan uslublarda agar bir ko'z yugurtirib ko'radigan bo'lsak, avvalo payg'ambar sallallohu alayhi vasallam odamlarni o'rtasida olib kelgan dinlarni targ'ib qilib chiqqan paytlarida Abu Lahab, boshqalar u kishini ortidan yurib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yolg'onchiga chiqarishdi. Bu kishi chaqirayotgan bu da'vatlarni noto'g'ri ekanligini odamlarga bayon qilishlikka harakat qilishdi. Bu narsa u qadar darajada foyda bermadi. Keyin sekin-sekin musulmonlar islomni, ya'ni odamlar islomni qabul qilishlikni boshladi. Odamlar bu dinga oz bo'lsa ham kirishlikka boshlagan edi, uslublarni o'zgartirishdi. Uslublarni o'zgartirganligidan ommatan endi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni turli ayblar bilan ayblashlik. Yolg'onchi yoki bo'lmasa sehrgar, polbin, xullas yani yaxshi bo'lmagan sifatlar bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni o'sha risolatini pastlatishlik uchun, risolatni odamlarni e'tibordan qochirishlik uchun mana shunday yo har xil gumonlar bilan yoki tuhmatlar bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ayblashdi. O'zlari aks holda bilishardi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam umr bo'yi biron marta ham yolg'on gapirmaganligini, biron marta ham sehr bilan shug'ullanmaganligini yoki folbinlik qilmaganligini bular bilishardi. Lekin bu narsa odamlar uchun u kishiga tuhmat qilishlik borasida kerak, ularga kerak edi. Ana o'shandan aytdiki, "La nukhrijannakum min ardina." Biz sizlarni yurtimizdan chiqarib yuboramiz dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ham shuningdek uslubni qo'llashlikni maslahati bo'lgan edi. Yo uni o'ldiraylik deyishdi. O'ldiradigan bo'lsa, albatta payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ortida kattagina qavmi bor, qavmi qarindoshlari bor. Bunga ular jur'at etishmasdi. Hattoki Abu Tolib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni doim himoya qilib turardi. Undan keyin esa payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni chiqarib yuboraylik deb maslahat qilishdi. Bu ham ularning o'rtasida quvvatlanmadi. Ana o'shandek payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga har xil uslublarda bular qo'llab ko'rishgandi. Shundan biz sizlarni yurtimizdan chiqarib yuboramiz. Bu Shuayb alayhissalomga nisbatan ham, Lut alayhissalomga nisbatan ham, yana boshqa payg'ambarlarga nisbatan ham bu narsa qo'llanilgandi ular tomonidan. Ya'ni sizlar bizdan boshqacha o'ylaysizlar ekan, sizlar bizlardan boshqacha hayot turmush tarzini yashaysizlar ekan, demak bizdek bo'lmaganlaringiz uchun, odamlarni buzayotganlaringiz uchun bu yurtdan chiqib ketinglar deb ulardan talab qilishadi. Aula ta'udunna fi millatina, yoki bo'lmasa bizni millatimizga, dinimizga qaytasizlar. Yo biz mashitda yashaydigan bo'lsanglar biz bilan birga yashaysizlar. Agar uni aks holatda esa, ha yo'q, shu yerda qolaveramiz deydigan bo'lsanglar, unda bizni dinimizni, urf-odatlarimizni, hamma yo'g'imizni qabul qilasizlar. Ya'ni bizdan o'zgacha fikrlamaysizlar. Bizdan o'zgacha e'tiqod qilmaysizlar, biz bilan bir xil bo'lasizlar degan mazmunda odamlarni majburlashlik, demak uslublarni bular qilishdi. Demak bu yerda chiqarib yuborishlik uslublardan birisi bo'lsa, qamab qo'yishlik yana bir uslublardan birisi bo'ladi. Yo'q qilib yuborishlik, o'g'irlab ketishlik bu ham o'sha uslublardan birisi bo'ladi. Yoki bo'lmasa o'sha odamlarni ongini o'zgartirib, o'zlari istagan dinga odamlarni shunday talab qilishadi. Odamlar demak biz istagandek musulmon bo'lish kerak, biz istagandek dinga amal qilishlik kerak. Mana shunaqa uslubda bular, ya'ni payg'ambarlarga qarshi turishgan. Ya'ni payg'ambarlarni o'zlaridan olib kelgan risolatidan voz kechishlikka, qisman bo'lsa ham voz kechishlikka, ularni talabiga javob bermaydigan narsalarni olib tashlashlikka bular harakat qilishardi. Lekin payg'ambarlar esa bu borada mahkam turib, dinlarini to'liq suratga keltirishlikka harakat qilishardi. Mayli Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin, xato kamchiliklarimizni o'zi kechirsin, bilmaganlarimizni bilishlikka, bilganlarimizga esa amal qilishlikka Alloh taolo hammalarimizni muvaffaq qilsin. Subhanaka Allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk. Allohumma anfa'na bima 'allamtana va 'allimna ma yanfa'una va zidna ilma. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.